uchib yashnagan bo'ston. Tamaddun uçağı, ma'rifat yurti, bu mening vatanim, hur O'zbekiston. Tingla, ovoz berar qadim Samarqand, olis ajdodlarning kechmishlaridan. Tingla, naql boshlar, ko'hna Registon, olam bilan odam haqida doston. Yo'qlikni sukunat o'rab yotardim. Zulmatda na quyosh, na oy yonardi. Dedi Qodir Mavlo, charaqlab nur yondi, yaraldi dunyo. Yaraldi kun va tun, zamin samo, ayrildi ilk marta oq bilan qaro. Nurdan 18 ming olam yaraldi, olamning bezagi odam yaraldi. O'zining kimligin bilgach odamzod birdan harakatga keldi mavjudot. Tamiriy diyori qadimiy Misr, ona Nil suvidan o'sdi bemisl. Ehromlar tiklandi yuksak betakror, shisha, sham, papirus bo'ldi ixtiro. Odam birinchi bor qalam ushladim, tarix bitigini yoza boshladi. Devoriy surat, naqshlar, So'ng inson nigohin ko'kka qaratdi, samoni kuzatib ilk taqdim yaratdi. Kun chiqarda Sindhu, qadim Hindiston, nahri Ind bo'yida uyg'ondi inson. daryodan suv tarab qo'riqlar ochdi, tuproqqa ilk marta urug'lar sochdi. Tug'ildi ilk raqam, tug'ildi ilk son, tug'ildi shaxmatu birinchi doston. Huanxe va Yanzi, ikki suvajdar, Xitoy zaminiga bag'ishladi jon. Qog'ozni kashf etib, kitob chop etdi. Kompas bilan chinni yaratdi inson. Kun botar tomonda qad tikladi Rum, Mag'rib zaminiga kirdi tamaddun. Tuzildi qonunlar, tuzildi davlat, yuksaldi falsafa, teatr, san'at. Uyg'onish faslining bo'lib timsoli, bo'y cho'zdi Notre-Dame hayrat misoli. Turon bamisli Osiyo yuragi bo'lib, g'aflatdan uyg'otdi butun olamni. Uning tafakkuri taratgan shuur, qorong'udan olib chiqdi odamni. Bu yurtda tiklangan har bir imorat tillarni yuksakka chorlab turibdi. Ko'kda farzandlarin nomlari bilan atalgan yulduzlar porlab turibdi. Bu yurt ulug'ligin bilmoq istasang, o'qi Samarqandni, qadim nomani. Har naqshu g'ishtida ayon ko'rasan muazzam Hamsayu Bobir nomani. Bu yurt tuprog'ining har bir zarrasi bir umr kitobi, bir doston ruh. Go'zallik timsolin ko'rmoqchi bo'lsang, mana boq, bu timsol Registon erur. Haq so'zim
Ko'tardi g'arbu sharq ilhaq, tong nuri dunyoni qilganida g'arq. Turon beshigida Zardusht ko'z ochdi, Avesta hikmatin dunyoga sochdi. Odamzod qalbingni aylar mukammal, ezgu fikr, ezgu so'z va ezgu amal. Unutma, uch o'git mudom qutlug'dir, har biri komillik uchun urug'dir. Aflotun, Arastu, Batlimuz bilan tutashdi Zardushtning ezgu amali. Iskandar ololmay ketgan dunyoni zabt etdi ma'rifat, bilim ziyosi. Yunon hikmatidan kuch oldi mashriq, sharqning dahosidan yuksaldi mag'rib. Baxtar tuprog'ida birlashdi jahon, g'arb sharq. Tafakkur yo'li, totuvligu ravnaq, ilm, shuur yo'li. Dunyoni qaytadan tuzatgan yo'l bu. Do'stlar bir-biriga uzatgan qo'l bu. Bu yo'lda fikr, so'z, amal bog'landi. Bu yo'lda yashnadi hayot bog'lari. Bu yo'lning ustida suv tikladi qad. Chinurunga ko'prik bo'ldi Samarqand. Babalar arzusi ozodlik edi. Ozodlik keltirar obodlik edi. Insonni hur qilib yaratgandir haq. Faqat hurlik bilan bunyod bo'lar xalq. Istiqlol arzusi dilda o'lmadim. Quyoshga intilgan guldek so'lmadi. Bu orzu Navro'zni, tilni uyg'otdi. Vatan, hurlik degan dilni uyg'otdi. Yangi davr ochib keldi istiqlol, ko'rindi charog'on buyuk istiqbol. Vatan kelajagi navqiron avlod, ilm va tafakkur ularga qanot. Yosh nasl ko'zida yongan shuurda babolar hikmatin nuri ko'ringay. Ularning ko'ksida jo'shgan g'ururda yurtboshi yuragin qo'ri ko'ringay. Zamonlar o'tacak quyun singari, necha yulduz so'nib tamom yetacak. Toki O'zbekiston ozod va obod bizlarga yor bo'lar buyuk kelajak.